Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlar yurtimiz rivojlanishi uchun zamin bo'lmoqda. Start City mas'uliyati cheklangan jamiyatining bugungi faoliyati, qolaversa har bir tumanda qurilayotgan obyektlari ko'pchilikka maqbul bo'lmoqda. Jamiyat Yangi bozor, Xonqa, Qo'shko'pir tumanlarida bir qancha ko'p qavatli uylar qurib, xonadon kalitlarini o'z egalariga topshirgan bo'lsa, endilikda Urganch shahri temiryo'l shifoxonasi yonida ham sifatli uylar qurilishini boshlab yubordi. Hamyurtlarimizga qulaylik yaratish maqsadida bu yerda qurilayotgan uylarni subsidiya evaziga ham sotish yo'lga qo'yilgan. Bu esa shinam xonadonlarni olish istagidagi oilalarning quvonchiga sabab bo'lmoqda. 70 nafar ishchilarni ish bilan ta'minlagan yosh tadbirkor Jasurbek yangi rejalar ustida ish olib bormoqda. Viloyatda o'z mavqeyi va obro'siga ega qurilish tashkiloti rahbari bo'lgan tashabbuskor tadbirkorga biz ham katta muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Har bir tadbirkor bugun o'z ishbilarmonligi bilan tashabbuskorlik ko'rsatmoqda. Yaqinda yangi bozorlik tadbirkor mazza nomi ostida sut mahsulotlari, ya'ni sut, qaymoq, sir, smetana, tvorog, suzma, yogurt mahsulotlarini tayyorlab faoliyatini kengaytirish niyatida. Hozirda u Urganch dehqon bozori 2-chi pavilyonida mazza sut mahsulotlari rastasini tashkil etgan. Rastadagi arzon va sifatli mahsulotlari esa xaridorgir. Bundan tashqari Urganch tumani Katta Baraka Optim majmuasida ham faoliyatini kengaytirish maqsadida do'kon tashkil qildi. Bu yerda ko'plab yoshlar ish bilan ta'minlandi. Elga sifatli xizmat ko'rsatib, daromad qilayotgan tadbirkorga biz ham zafarlar tilaymiz. Urganch shahri G'oybu qishlog'idagi Ro'zmat aka Azimovga qarashli avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish shoxobchasining ham bugungi faoliyati ko'pchilikka manzur bo'lmoqda. Bu yerda nafaqat yengil, balki yuk mashinalariga ham texnik xizmat ko'rsatiladi. Avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatishni 30 yil oldin 2 nafar ishchi xodim bilan boshlagan Ro'zmat aka bugun 100 ga yaqin shogirdlarning ustozi. Ishlar samaradorligi va xizmatning sifati texnikaga bog'liq albatta. Shu bois qahramonimiz Xitoy davlatidan yangi apparaturalar olib keldi. Ko'pchilikni ish bilan ta'minlagan va yoshlarning kasb-hunar o'rganishlariga imkon yaratib berayotgan hamyurtimiz faoliyatidan eldoshlar xursand. Tashabbuskor, shijoatli rahbarga biz ham omadlar tilab qolamiz. Go'zal tishlar inson ko'rki. Sog'lom tishlargina inson husniga husn qo'sha oladi. Xiva tumani Doshyoq qishlog'idagi oliy toifali shifokor stomatolog Doniyorbek Abdullayev Bobojon Denta klinikasida o'z faoliyatini olib bormoqda. Klinikada metal keramika, sirkonik keramika, implant tishlar, har xil turdagi protezlar, 10 xil turdan ortiq titan tishlarni og'riqsiz qo'yish va davolash xizmatlari yuqori darajada olib boriladi. Klinika bugungi zamon talablariga mos ravishda jihozlangan. Bu yerga kelgan mahalladagi mijozlar qo'l yengil shifokor Doniyor Abdullayevning arzon va sifatli xizmatidan mamnunlar. Stomatologiyada nogironlar va boquvchisini yo'qotgan oilalarga bepul xizmat ko'rsatiladi. Saxiy, muruvvatpesha stomatologga biz ham ishlaringiz rivojini bersin deymiz. Xiva tumani Doshyoq mahallasidagi qo'li yengil stomatolog Erkinboy ham bugun hamyurtlarimizga sifatli xizmat ko'rsatmoqda. U tishlarni to'g'irlash, tish oqartirish, tish olish, tish qo'yish, plombalash, tishlarni og'riqsiz davolash orqali tish kasalliklari bilan og'rigan xivaliklarga tibbiy xizmat ko'rsatmoqda. Xizmatlar yilga maqbul bo'layotgan malakali stomatologga biz ham ana shunday ulkan zafarlar tilab qolamiz. Yangiariq majburiy ijro bino ro'parasida Muhammad Aziz ismli tadbirkor ham don mahsulotlari va omuqda yem mahsulotlari sotuvini tashkil etib, xalqimizga xizmat ko'rsatmoqda. Urganch shahri Cholosh bozor yonida joylashgan dehqon dorixonasi ham shifo istab dori-darmon sotib olayotganlar uchun qulay imkoniyatlar yaratayotgani ko'pchilikka manzur bo'lmoqda. Ushbu dorixonada dorilar nafaqat sifatli, balki arzon hamdir. Ha, chekka hududlarda ham dorixonalarning tashkil etilishi yurtdoshlarimiz og'rini yengil qilishda katta ahamiyatga ega. Agar mijozlar o'zlariga kerak bo'lgan dorilarni topisha olmasa, dehqon dorixonasi xodimlari ushbu dorilarni topishda ko'maklashishadi. Biz ham dehqon dorixonasiga ulkan omadlar tilab qolamiz. Xiva Kasma posyolkasidagi 777 raqamli dorixona faoliyati haqida ko'pchilik biladi. Endilikda bu yerda hamshira xizmati ham yo'lga qo'yildi. Shifokor retsepti bo'yicha xarid qilingan dorilar yordamida bemorlar shu yerning o'zida muolaja olishlari mumkin.
Xonqa tumanidagi Qoraqosh qishlog'ida Max Plus xususiy korxonasining ish faoliyati ham keyingi yillarda samarali olib borilmoqda. Xizmat sifatining yuqoriligi sabab korxona o'z mijozlariga ega bo'lmoqda. Rahbar Mustafa Nurmetov chet el mahsulotlari bilan raqobatlasha oladigan kofra turbalar ishlab chiqarib, bir qator tashkilotlarni, qurilish firmalarini ishlab chiqarayotgan materiallari bilan ta'minlab kelmoqda. Bu yerda 30 nafardan ortiq yoshlar ish bilan ta'minlangan. Yosh tadbirkor Mustafa endi chet elga ham o'z tovarlarini eksport qilish rejasida. Ana shunday tashabbuskor, ishbilarmon yosh tadbirkorga biz ham ulkan zafarlar tilab qolamiz.